Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ko'p sonli tomoshabinlarimizning iltimoslariga binoan mashhurlarimiz biografiyasidan sizlarni xabardor etamiz. Demak, ushbu video lavhamizni Ulug'bek Rahmatullayevga bag'ishlaymiz. Rahmatullayev Ulug'bek Ibrohimovich 1982 yil 29-yanvar Toshkent shahrida 5 nafardan 3 o'g'il va 2 qizdan iborat o'zbek oilasida dunyoga keladi. Ulug'bek oilada 3-chi farzand. Ulug'bekni bolalik chog'idan Toshkent nashrlaridan biri unda qobiliyat borligini sezdi. Shu vaqtdan boshlab Ulug'bek Rahmatullayevni ilk yulduzlik odimlari boshlandi. Uning so'zlariga qaraganda, bog'chaga borgan mahalida u musiqa guruhi rahbari bo'lgan, lekin uning tarkibida faqat qizlar bo'lgan. 1989 yil Toshkentning Yunusobod tumanidagi 265 o'rta maktabda tahsil olishni boshladi. 3-sinfga o'tgandan keyin boshqa joyga ko'chishganligi uchun Nazarbek tumanidagi 8-sonli maktabda o'qishni davom ettirdi. O'quvchilik chog'idayoq unda musiqaga bo'lgan qiziqish paydo bo'ldi. U musiqa darslaridan faqat a'lo baholarga o'qidi. 9-sinfida u Alisher Navoiy nomli Nafis san'at litseyida o'qishni davom ettiradi. 1998 yili Ulug'bek yana Nazarbek tumanidagi 8-sonli o'rta maktabga qaytadi. Faoliyati 1999 yil u Sharqshunoslik institutining tarix fakultetiga o'qishga kiradi. Institutda o'qib yurgan davrida Ulug'bekning bolaligida ko'ngilga tukkan orzusi ro'yobga chiqdi. Bu uning ham ustozi va o'qituvchisi Farhod Badalboyev bilan tanishuvi bo'ldi. Birinchi qo'shig'ini 2000 yil Tarona Records studiyasida yozadi. Qo'shiq nomi Bu alam. Tajribali ustozi Farhod Badalboyevdan u professional darajada ishlashni o'rgandi. Uning birinchi ishi Farhod Badalboyev bilan yaratgan qo'shig'i Yorim deb nomlanadi. Bu qo'shiq 9 oy davomida yozilgan. Kasbiy faoliyati. 2006 yil Ulug'bek Zamin FM radiosining bosh direktori Aybek Aliyev sharofati tufayli Pantera studiyasi bilan ilk marta shartnoma tuzishga erishadi. 2007 yil 6-7 may kunlari xonanda do'sti Sardor Rahimxon bilan Xalqlar do'stligi san'at saroyida Yaqinlarimga degan konsert dasturida chiqish qiladi. Bu konsert Ulug'bek Rahmatullayevning ilk konserti edi. 24 may 2010 yil oila quradi va shu yili 25 sentyabrda Kapalak deb nomlangan konsert dasturini yakkaxon xonanda sifatida o'tkazadi. Shu yillar mobaynida bir qancha audio albomlari: Sevma 2006 yil, Sen ketding 2008 yil, Kapalak 2010 yilda chiqaradi. So'nggi yillarda xonandaning Bemor, Omadim kelmadi, Layloyimsan, Kapalak, Chaqaloqlar, Nazira, Xafa qilding, Ranjitding meni bo'lishi mumkin emas, Kabutarlar, Ey yurak, Yoshlik qaytmaydi va Yomg'ir qo'shiqlari hitga aylandi. Mukofotlari 2007 yil Nihol mukofoti sovrindori bo'lgan. 2007 yilda yilning eng yaxshi xonandasi va yilning eng yaxshi klipi nominatsiyasi g'olibi bo'lgan. E'tirof 2014da yilning eng yaxshi xonandasi nominatsiyasini qo'lga kiritgan. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.